Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, брат im. Adınız kim? Guli. Familiyangiz? Abdullayeva. Yo'q, e. Xo'p, bu rubrikamizda ko'rdingizmi, Guli? Nima? Nima ishlatasiz siz? Men bozorda shu meva sotaman. Bu traktorchi kim edi bu? Ha, meva sotasiz. Salonga keldingiz-ku? Xo'p. Salon rahbariman. U nima bo'yicha shug'ullanasiz salonda? Men прическа, makiyaj aytaman. Прическа, makiyaj. Nima, Urganchdan номер один misiz? Конечно. Xo'p, bu rubrikamizda ko'rdingiz axir. Ava, ko'rdim. Tayyormisiz? Tayyorman. Savollarni boshlamasan. Bu bilan qachondan beri отношения ngiz bor? Hamisha. Hamisha ya'ni chekmoq bo'ldi. 3 yil bo'ldi. Отношения ngizda uydagilar qarshi emasmi? Yo'q, qo'llab-quvvatlaydilar. Ko'proq nelarda ko'rishasizlar bu bilan? Ko'pincha uyda. Uyda Birga ko'rishaman. yashaysiz. Sizdan boshqa kimlar bilan отношения si bor deb o'ylaysiz bu? Menimcha bir hammaga yaqin narsa o'xshaydi deb o'ylayman. Именно kim aytib bilasiz siz? Hammadan bilaman. Bu bilan ko'proq nima ichgan yaxshi? Aroq, viski, choy, без газ. Турецкий choy ichgan yaxshi. Buni qornini do'ydirish qiyin bo'lmaydimi sizga? Yo'q, Nima ulab berasiz masalan? pechina bilan. Bo'ldi. Chiqqanlar o'zini qaysi birisini aytsa, donish qizlar o'zini chiqqanlar o'zini qaysi birisini yo qiynolmayman baribir bilasiz. Men o'zimga yaqin narsa bo'lsa qiynalib o'tiribman, men bir-bir salondagi qizlar. Salondagi qizlar. Buni kimga ko'proq o'xshatasiz ish salonda? Свет apaga o'xshataman. Tayyormisiz? Sertimni ko'rmakka. He, Bir. yomon narsa emasmi? Bir, Men o'ylab turgan narsa bo'lsa. bir, ikki, Uch. Свет apaga men ovning bir isli pisli vajdan bo'ladim salonga kelganda. Asa hurmatli do'stlar, profilimizga obuna bo'lib, kommentariyada o'zingizni fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Betazib biza чётко deb urush ko'ramiz, tomosha ko'ramiz. Tomoshada to'y bo'ladi. Keyin прическа, makiyaj bo'yicha umuman Guli Abdullayevani salonida nov xizmat turi bo'lsa, salonni hammasini sizdan taklif etamiz. Urganchda eng noyob odamlar shu yerda deb o'ylaymiz. Hammaga rahmat, sog' Hammaga rahmat.